Samajibin o'rtoqlar. 41-yilda Mardanov xushbaxtligida marosimi ham yo'q. O tezroq bilmayman, yo'qolib ketdi. Enamiz nemis fashist gazandalar frontning orqasida kurash bo'lgan. Qo'yni kim boqib yetkazib berdi? Molning oxirini kim tozaladi? Yana jilatdim. Otaxon nahvi yig'layapti. Men sizga o'tgan marta aytdim. Siz studiyada o'tiribsiz. Ramkangizni bir sikamanman seni ramkangni, uka. Ukamni topib ber. Meni yana jilatdim, seni og'zingga sikay. Unaqa qilmas ekan. Sen mujikma. Men senga yeriyin G'ijduvon kafiga olib borib osh qilib beray. Otaxon, ukangiz studiyada. Men ukangizni hozir ko'tiga tepib bo'lsa olib kelaman. Qanday tushundingiz? Sipsilliq tushundim, otaxon. Ukangiz urush yillari Mariya Stepanovna degan xonadonda, ayol kishini xonadonida tashag'latib yurgan ekan. Uni bilmayman, dag'in shu jim turing. Belgilar. O'ng tomonida, son tomonida Donadek xola bor. Holini ko'rganim yo'q, o'zi ko'zim bo'lmaydi mening. Urush yillari oldimga bomba tushsa, "Kontuzya" deydi o'rischasiga, sen nixuya tushunmaysan o'rischa. Otaxon, xuyyat qilmang. Ramka bilan gapiring. Yo yo'lda chiqqan pirashka deb o'ylayapsiz, zivarvoy yeb ketgan. Yo o'rmondagi qo'ziqorinni ko'ryapsiz. Xuyyat qilmang. Hey, sen xuyyat qilyapsan. Hozir bratvarni chaqiraman, tomog'ingni botaman. Qanday tushunding? Sipsirliq jim turing. Belgilari. Belgisini sikasanmi, o'sirgan payt qog'imda hidi keladi. O'sha qog'imda hidi. Ukangiz ko'p ekan. Bizam sikkan payti shu qog'imda hidi keldi. O'sirdi-da. O'sirdi. Shu o'sirmaganda biz tanimardik. Topgan bo'lsang olib chiq, og'zingga sikay, bir tomog'ini bosayin, tanib sivazi.